Так, ассалому алейкум хамага, хамага хайрли кун, дослар. Сизлар билан доимгидек тоға алоқада ва сизларга бугун сигналлар билан ишлаш ўрнини ўргитаман. Бюджетга қилиш, лимитлар қўйиш ҳаммасини ўргитиб бераман. Риск қоидаларига риоя қилиши, сизлардан эса фақатган лайк босиши, қанақадир саволингиз бўлса комментарий ёзиб қолишди. Сўраб қолган бўлардим. Демак, келинглар, бугун бизни хав юздига, ҳаммамизга севимли бўлган парамизга order qo'yamiz, attojni order qo'yamiz. Mana bu yerda deylik 030, 030 mana ko'p 010 da sel qildim deylik. Bir daqiqa. Bu demo hisob, mana demo hisobda 030 da sel qildim. Xo'p, har bitta zelkamiz ustiga bitta bosadigan bo'lsa, yozadigan bo'lsak, mana past yozuv chiqadi. Zakret, seller, TP turibdi. Seller, TP bu bizdan stop lossimiz, take profitimiz. Stop loss selim tusiga bosib, stop lossni bunday boshqarsak bo'ladi. Mana yuqoriga, pastga, yuqoriga, pastga. Masalan, deylik, mana bitga qo'yamiz. Endi bu katta-yu, mana mana bitga qo'yilik. Mana strelkamiz ustiga bitta bosadigan bo'lsak, o'tadi va izmenit qilamiz, bo'ldi. Endi bizda avtomatik ravishda stop loss paydo bo'ldi. Aynan shu qo'ygan stop lossingizni deylik, bozor hozir avtomatim, endi avtomat emas, biz sel qildik, bozor pastga yurishni boshlagandek ret manbirligiga kelganda bizni aynan stop lossimizni surib qo'yishimiz bezubitka deyiladi, ya'niki BU deyiladi. Stop loss ustiga bitta bosamiz va pastga olib kelib, aynan kirgan nuqtamizga sal pastroqiga yoki sal teparoqiga qo'yib qo'yishimiz va izmenit qilib taxlab qo'yishimiz bu bezubitka deyiladi. Xo'p, qisman yopish qanday bo'ladi? Biz hozir 010 da zil qochganmiz. To'g'rimi? 010 bu sel qildim 010 da. Endi men buni bitta bosib ustiga zakret pozitsiya qilaman. Hammasini emas, men masalan chartni o'zidan ham qilsak bo'ladi. Masalan, ustiga bosib zakret pozitsiya qilsam, aynan 010 yozilgan joyi bor. Mana 010 yozilgan joyini o'zgartirib 05 qilaman. Bu 50% ni yopish. 010 ni 70% ni yopish xohlasanglar 07 qilib yopasizlar. Shunda pastda mana ko'rib tursa 3.9 4 dollar atrofida yopasiz deb turibdi. Men yopdim 07sini yopdim. Bu 70% ni yopdim degan. Shunda men 010 da sel qilganim 03 qoldi. Demak, menda ochiq zelka bor yo'g'i 30% qoldi degani. Xo'p, ana shu holda pastga tushgandan keyin men stopimni sekin o'zim joyimga keltirib qo'ysam bo'ladi yoki sal kichikroq qilib qo'ysam bo'ladi. Bu nima uchun kerak? Bu bezubitka qilishimiz uchun kerak bo'ladi. Masalan, hozir 2.5 dollar foyda qildim, to'g'rimi? Endi agarda mabodo meni stopim uradigan bo'lsa, sal kamroq minus qilaman. Va shunda plus minus 0 da chiqib ketib qolaman. Agar bu yana ham pastroqda bo'lsa, men stopimni kirgan joyimga qo'ysam, vobsha 0.0 da yopiladi degani. Men hozir bunday qildim. Men bu narsa eslaringizda qolsin. 2.52. Agarda hozir men ochgan joyga qaytib keladigan bo'lsa, даже qanaqadir sent foydada yopilish ham mumkin bo'lar ekan. Yopilish ehtimoli baland bo'ladi. Shu stop ursa yaxshi bo'lardi. Xo'p, xo'p, xuddi shunday holat. Endi kotirovka bo'lmadan bizga kerakli bo'ladigan ham narsa mana vidiz simvol qilib chiqarib olsak bo'ladi. Masalan, yevroni kanadskiy dollarga, avstraliyskiy dollarga nisbatlari yoki boshqasini bosib, plus qilib chiqarib olsak bo'ladi. Shunaqa. Yana nimani aytsam bo'ldi sizlarga? Hozirda 003 daman. Men shuncha foyda qildim. Buni yana ham yarim yopmoqchi bo'lsam, endi 02 sini yopaman. Shunda menga minimal summa qoladi. Bu 0.01 degani. Men 0.01 qoldi. Shunda men 90% yopardim va bezubitka qildim. Aynan shu narsa bezubitka yoki BU deb ataladi do'stlar. Demak, men hozir o'zimni signal kanalimga qaytaman. Hozirda limit berganman. Men ko'rib turibsiz, outcut. Outcut sell limit. Demak, outcutga sell limit qo'yamiz. Qanday qo'yiladi? Kotirovka bo'limiga o'tamiz va outcut so'zini qidiramiz. Demak, outcut yo'q. Biz o'zimizdan qo'shib qo'yishimiz kerak bo'ladi. Outcutni qo'shdim va outcutga o'tib chart bo'limiga kiraman. Chart bu bizning grafik bo'limimiz. Menga shu qulayroq. Chart bo'limiga kirganimdan keyin 1 minut вообще noqulay. Mana отложенный order ko'rgan bo'lsangiz, mana o'ng tomonda birinchisi bu order bosishimiz, yuqoridagi o'ng tomonda ikkinchisi bu отложенный order uchun kerak bo'ladi bizaga. O'shani ustiga bosaman. Demak, menga nima berilgan edi? 87120 dan sell limit. Okay. 87120 dan sell limit. Bo'ldi, bosordim. Просто bosordim. Aha, mana sell limitimni olibdi ham daje. Sell limitim oldidan ketibdi. Men sell limitga ulgurmagan bo'lsam, demak, просто shu yerdan men sell qorsam bo'ladi menimcha, agar kelib ketmagan bo'lsa. Xo'p, deylik. Mayli, bu turursin. Buni stopi qayerda qo'yilgan? Demak, 87270 ga qo'yilgan. Demak, men buni ustiga shundoq bitta bosib sellini bitta bosib sal teparoqqa sellini ko'taraman va izmenit qilib 270 mi deb men bitta 270 qilib qo'ysam bo'ladi. Shunda bor yo'g'i 10 pips stop loss degani menda 15 pips stop loss ekan. Bo'ldi. I yana bitta sel qorib, masalan, bunday qilib selenni yana o'sha joyga qo'ysam bo'ladi.
Xo'p, dagon uchun nima qilishimiz kerak? Dagon uchun masalan 012 da kirdim, atlojini ordirdi. Endi sal teparoqda yana xuddi shunday order qo'yiladi. Stop loss bir joyda, bir xil joyda bo'ladi. Ammo endi anaqam kattaroq bo'ladi. Lotim kattaroq bo'ladi. 0.22 lotda kirdim do'stlar. Bu dagon deyiladi. Aynan yuqoriqdan keladigan bo'lsa. Shunaqa kimda qanaqa savollar bo'lsa, kommentariyda yozib qoldirasizlar. Bu haqida hali yana bir nechta videodasiklar ishlab beraman do'stlar.